Men Britaniya bosh vazirining qarorgohi sanalmish Downing Street ofisi tashqarisida turibman. Bu yerda bugun Britaniya bosh vaziri Boris Jonson katta bir siyosiy jangga yuz tutmoqda. U kecha Britaniya parlamenti ishini 5 haftaga to'xtatish, ya'ni Britaniya parlamentini vaqtincha yopib qo'yish, ishini to'xtatib qo'yish qaroriga keldi va bu borada Britaniya qirolichasidan tasdiqnoma, ya'ni uning imzosini ham, roziligini ham oldi. Endi buning ahamiyatiga o'tishdan oldin biz uchun nima qizig'i bor? Biz o'zbeklar uchun, O'zbekiston uchun nima ahamiyati bor deb so'rashingiz ham mumkin va avvalo shundan boshlasam. O'zbekiston uchun albatta Britaniyada bo'layotgan o'zgarishlarning, siyosiy, iqtisodiy o'zgarishlarning albatta ahamiyati bo'ladi, chunki Britaniya yirik 7-talik davlatlar qatoriga kiradi va uning iqtisodi dunyo bozori uchun, dunyo iqtisodi uchun juda muhim, hamda undagi siyosiy o'zgarishlar ham albatta uning iqtisodiga ham, dunyodagi siyosiy evrilishlarga ham ta'sir qiladi albatta. Va ayni damda Britaniyaning ahamiyatini O'zbekiston uchun aytadigan bo'lsak, o'tgan yili masalan Jamshid Qo'chqorov, O'zbekiston moliya vaziri, O'zbekiston yevrobondlarni chiqarish uchun aynan Londonga keldi va London birjasida buni chiqardi. Ya'ni Londonning moliyaviy bozori umuman dunyo moliyaviy bozorida juda katta, juda ahamiyatli o'rinni egallaydi va bu juda muhim O'zbekiston uchun. Va ayni damda Prezident Shavkat Mirziyoyevga ham Brexit bevosita ta'sir qilyapti. Chunki Prezident Shavkat Mirziyoyevning ma'muriyati uning bu yerga kelishini, rasmiy safar bilan Downing Streetga kelishini juda istashadi. Chunki u AQShga bordi rasmiy safar bilan prezident bo'lganidan beri, keyin Germaniyaga bordi, Fransiyaga bordi, lekin hozirgacha Britaniyaga kelgani yo'q. Britaniya bilan o'zaro siyosiy aloqalar, ya'ni eng yuqori darajada hali bir kelishib olingani yo'q. Shuning uchun prezident Shavkat Mirziyoyev uchun bu yerga kelish ham muhim bo'lgan bo'lardi. Lekin mana 3 yildirki mana shu Brexit degan bir balo, Brexit degan bosh og'riq davom etar ekan, Britaniya hukumati sahna ortida, yopiq eshiklar ortida o'zbeklarga hozircha to'xtab turinglar, hozircha bizning Brexit degan bosh og'riqdan boshimiz chiqmayapti va O'zbekiston prezidentini kutib olishga hozircha vaqtimiz ham, ya'ni e'tiborimiz ham yetmaydi degan gapni aytishyapti. Mana shu tarafdan O'zbekistonga Brexit ta'sir qilyapti desak ham bo'ladi. Endi parlament to'xtatishiga keladigan bo'lsak, parlamentni to'xtatishga keladigan bo'lsak, bu Britaniyada noqonuniy amal hisoblanmaydi, lekin juda kamdan kam qo'llaniladigan amal davlat rahbari tomonidan. O'zi o'tmishda asrlar osha buni monarxlar qo'llagan, ya'ni Britaniya qirollari yoki qirolichalari qo'llashgan. Aytaylik, ular qayergadir urush ochishmoqchi bo'lishsa va bunga byudjetdan pul kerak bo'lib qolsa, yoki o'z saroyini qayerdadir qurish yoki unga ta'mirlash uchun byudjetdan pul kerak bo'lib qolsa va bunga parlament vakillari, parlament a'zolari qarshi chiqishi mumkinligini oldindan bilishsa, o'shanda parlamentni vaqtincha to'xtatib yoki kechiktirib qo'yishgan va shu bilan o'z irodalariga, ya'ni o'z irodasi bo'yicha amal qilishga erishishgan. Endi Britaniya bosh vaziri hozir zamonaviy siyosatda buni qo'llayotgani judayam bir radikal amal deb ko'rilmoqda, radikal qaror deb ko'rilmoqda va juda ko'p siyosatchilar bunga qarshi chiqishyapti. Aytishyaptiki, hatto kecha mana chorshanba kuni bu Britaniyadagi demokratiyaning o'limi bo'ldi. Britaniyadagi demokratiya endi o'ldi. Chunki Britaniya asrlar osha o'zini parlamentar demokratiya deya maqtanib kelgan butun dunyoga. Endi esa bemalol bitta odam, haliyam saylanmagan odam bemalol xalq vakillarini, parlament a'zolarini shundoqqina chetga surib qo'yib, o'zi bilganicha ish qilishga urinyapti deyishyapti. Endi bu gaplarda albatta jon bor. Boris Jonson buni o'z bo'yniga olmayapti va aytyaptiki, mana 14-oktyabrda qaytasizlar, Britaniya Yevropa Ittifoqidan 31-oktyabrda chiqib ketadi, o'shanda 2 hafta davomida bilganlaringcha menga qarshi amal qilaveringlar deyapti. Lekin aslida hamma biladiki, bu yetarli vaqt emas. Boris Jonson aytganki, mana shu bosh vazirlikni qo'lga olayotganida u aytganki, Britaniya qanday bo'lmasin Yevropa Ittifoqidan chiqib ketadi, ya'ni kelishuv bo'lsa ham, kelishuv bo'lmasa ham chiqib ketadi degan. Lekin ko'plab parlament a'zolari, aksariyat parlament a'zolari va oxirgi o'tkazilgan so'rovlarga ko'ra mamlakat aholisi ham
Brexit, ya'ni Yevropadan chiqib ketish, Yevropa ittifoqidan chiqib ketish ma'lum shartlarga asoslangan bo'lishi kerak. Ya'ni Britaniya uchun ham va Yevropa ittifoqi uchun ham foydali bo'lgan, ikki tomon ham manfaatdor bo'lgan shartlarga asoslanishi kerak deyishyapti. Agar Britaniya Yevropa ittifoqidan ana shu shartlarni kelishmay, o'zaro urushib, xafalashib chiqib ketadigan bo'lsa, kelishuvsiz, bunda bu juda katta iqtisodiy oqibatlarga yetaklashi mumkin. Hozirning o'zida juda ko'p ekspertlar buni hisoblab chiqishdi. Agar Britaniya Yevropa ittifoqidan kelishuvsiz chiqib ketadigan bo'lsa, unda o'zaro tariflar masalasi masalan yoki odamlarning bir mamlakatdan ikkinchisiga harakat qilishi va hatto dori-darmonlarning, oziq-ovqatlarning importi va eksportiga bu juda katta ta'sir qilishi mumkin va narxlar keskin ko'tarilib ketishi mumkin. Hozirning o'zidayoq mana kecha Britaniya parlamenti ishini kechiktirish e'lon qilinganidan darrov funt sterlingning narxi keskin tushib ketdi. Va bu albatta jahon bozoriga ham va Britaniya bozoriga, Britaniyadagi odamlarning hamyoniga qattiq ta'sir qiladi. Hatto aytishyaptiki, narx-navolar 10%ga oshib ketishi mumkin. Chunki Britaniyada 30% meva va sabzavotlarni Yevropa ittifoqidan keltirishadi. Masalan, Ispaniya, Italiya, Fransiyadan keltirishadi. Agar kelishuvsiz chiqib ketadigan bo'lsak, o'zaro tariflar, soliqlar, bojxona to'lovlari kelishilmasdan chiqib ketadigan bo'lsa, Britaniya unda mana shu 30% meva va sabzavotlar to'xtab qolishi mumkin va bu yerda supermarketlarning rastalari bo'shab qolishi mumkin va albatta odamlarga bu qiyinchilik tug'diradi va narxlarning ham oshib ketishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, dori-darmonlar, masalan, farmatsevtika kompaniyalari aytishyaptiki, allaqachon hatto paratsetamol, antidepressant, har xil dorilarning yuborilishi borasida muammolar kelib chiqqan. Agar shartnomasiz, ya'ni kelishuvsiz chiqib ketadigan bo'lsak Yevropa ittifoqidan, unda mana shu dorilarning kelishi kechikib qolishi mumkin. Bu yerda kasal odamlarga, xasta odamlarga dori-darmonlar yetmay qolishi mumkin degan xavotirlarni ham bildirishyapti. Endi bir panic buying deyiladi ingliz tilida, vahimaga tushib sotib olish ham bor odamlar orasida. Ba'zilar allaqachon supermarketlardan haligi konservada bo'ladigan har xil oziq-ovqatlarni sotib olishni va uylariga to'plab qo'yishni boshlab yuborishgan. Mana shu ham rastalarning bo'shab qolishiga sabab bo'ladi. Ayni damda odamlarning harakatiga keladigan bo'lsak, masalan, bu davlat Yevropa ittifoqidan kelishuvsiz chiqib ketadigan bo'lsa, unda bu yerda yashayotgan Yevropa ittifoqining fuqarolariga nima bo'ladi? Yoki Ispaniyada, Italiyada, Germaniyada yashayotgan britanlarga va u yerda ishlayotgan britanlarning ahvoli ne kechadi? Ular chiqib ketish kerakmi? Ular qanday mavqeda, qanday maqomda o'z ishlarini, o'z faoliyatini, hayotini davom ettiradi? Mana shu borasida ham kelishilmay chiqib ketish bu o'ta mas'uliyatsizlik bo'lishi mumkin va ko'plar uchun juda bir qo'rqinchli prospektni uyg'otyapti, qo'rqinchli bir kelajak tasvirini chizyapti. Endi shuning uchun ham juda ko'p odamlar kecha mana shu e'lon qilinishi bilanoq namoyishlarga chiqishdi. Mana shu Downing Street tashqarisida minglab odamlar yig'ilishdi va ular Boris Johnsonning qarorini davlat to'ntarilishi deya atashdi. Ya'ni u hech kim bilan maslahatlashmay, xalq vakili hisoblangan parlament a'zolaridan roziligini olmay, o'zi bilganini qilmoqchi. Bu davlat to'ntarilishiga teng deb ular aytishyapti va hozir ko'rdim, sal naroqda bir 200-tacha odam namoyish o'tkazyapti. Bugun ish kuni bo'lgani uchun hozir bu yerda namoyishchilarni ko'plarni ko'rmaysiz, lekin ular kelgusi shanba va yakshanba kunlari juda ko'p minglab sonli namoyishchilar mana shu ko'chalardan namoyish qilib, norozilik namoyishiga chiqishlari kutilyapti. O'zi Brexit degan mana shu siyosiy inqiroz mana 3 yildirki davom etyapti. 2016-yil yozidan beri davom etyapti. Va Brexit nima uchun o'zi yuz beryapti? Nima uchun britanlar Yevropa ittifoqidan chiqib ketishga ovoz berishdi degan savol tug'iladi. Bunga bitta yaxlit javob berish qiyin. Lekin ko'p siyosatchilar buni Britaniya parlamentining suvereniteti, ya'ni mustaqilligi bilan bog'lashadi. Ular aytishadiki, shu paytgacha Britaniya Yevropa ittifoqi tarkibida bo'lib,
o'zi xohlagan qonunlarini chiqara olmadi yoki qonun chiqarsa ham uni Yevropa parlamentiga moslab chiqarish kerak edi yoki Yevropa parlamentining xohishiga qarab amal qilish kerak edi. Shuning uchun biz qo'limiz bog'lanib qoldi. Biz suverenitetimizni, biz mustaqilligimizni yo'qotdik degan bir da'voni aytishayotgandi. Endi qiziq bir paradoks shuki, ana shunday deb aytgan odamlar, ana shunday gaplarni aytgan siyosatchilar endi parlament ishini to'xtatib qo'yishyapti. Ya'ni o'z parlamentiga mustaqillikni istagan mana shu siyosatchilar o'z mamlakatidagi parlament, ya'ni xalq vakillari xohish irodasini butkul mensimay parlamentga qo'pol aytganda dam berishyapti. Agar xalqni oladigan bo'lsangiz, Yevropa ittifoqidan chiqib ketishga ovoz berganlarning juda ko'pchiligi uchun migratsiya eng asosiy bir masalalardan hisoblangan. Ya'ni Yevropa ittifoqi tarkibida qolar ekan Britaniya, bu yerga juda ko'p Polsha, Bulgariya, Ruminiya, shunga o'xshagan sharqiy Yevropa davlatlaridan migrantlar kelishgan va mana shu yerda joylashib, ular ishlashyapti. Hozir ham ular quruvchilik, aytaylik, fermalarda, barcha sohalarda faoliyat yuritishyapti va bu hamma britanlarga ham yoqmaydi. Ular mana shu yevropaliklar kelib bizning ishimizni olib qo'yishgan degan bir gaplarni aytishyapti, ya'ni bizning imkoniyatlarimizni cheklab qo'yishyapti degan da'volarni qilishgan. Hatto migrantlarning o'zi ham, bu yerda yashaydigan bir oilani bilaman, o'zi rus ayol, eri eronlik, bu yerda ko'pdan beri yashashadi, farzandlari shu yerda tug'ilgan, lekin ular ham hatto Yevropa ittifoqidan chiqib ketishga ovoz berishdi. Men aytdim ularga, axir siz ham migrantlarsiz-ku, nima uchun migratsiyaga qarshi chiqib mana shunday ovoz beryapsiz desam, ayol aytadiki, mana kasalxonaga borsak deydi, navbatda ko'p kutib qolamiz, chunki qarasak polshaliklar, bolgariyaliklar yoki ruminiyaliklar o'tirgan bo'ladi yoki boshqa millatlar o'tirgan bo'ladi, biz esa bolamizni ko'rsata olmay uzoq kutib qolyapmiz degan gaplarni aytishadi. Men aytaman, siz ham migrantsizki, ular ham migrant, demak siz qandaydir xayrixohlik bo'lish kerak, shunday emasmi desam, yo'q, baribir migratsiyani kamaytirish kerak, Yevropa ittifoqidan migratsiyani kamaytirish kerak va bu yerdagi tub aholiga, ya'ni ular o'zlarini ham tub aholi hisoblaydi endi, tub aholiga imkoniyatlar ko'proq berilishi kerak deyishadi. Xullas, oddiy xalq uchun Brexitning asosiy sababi migratsiya. Ular migratsiya ko'pligi tufayli, odamlar oqimi ko'pligi tufayli Yevropa ittifoqidan chiqib ketishni va chegaralarni butkul yopishni istashadi. Parlamentni oladigan bo'lsak, siyosatchilarni oladigan bo'lsak, Brexit uchun ovoz berganlar asosan Britaniya parlamenti suvereniteti, ya'ni Britaniya parlamentining o'z qonunlarini qabul qilish borasidagi mustaqilligini qayta tiklashimiz kerak, biz o'z mustaqilligimizni qayta qo'lga olishimiz kerak degan gaplarni aytishadi. Lekin barcha statistik ma'lumotlarni oladigan bo'lsangiz, Britaniya Yevropa ittifoqi tarkibida qolganida juda katta foyda ko'rgan, zarardan ko'ra foyda ko'rgan. Iqtisodiy tarafdan ham, siyosiy hamkorlik, siyosiy sheriklik, harbiy sheriklik tomonidan ham, hamda masalan aksil terror amallarini oladigan bo'lsangiz, o'zaro ma'lumot almashish borasida, aytaylik Parij bilan yoki Rim bilan yoki Berlin bilan o'zaro aloqalarda mana shu Yevropa ittifoqi tarkibida bo'lish, mana shu hamkorlik juda qo'l keladi va yordam beradi. Juda ko'p jarayonlarni osonlashtiradi. Undan chiqib ketish esa Britaniyani yakkalab qo'yishi mumkin. Endi qolganini yaqin kelajakda ko'ramiz. Kelgusi bir necha kun ichida bu yerda norozilik namoyishlari bo'lishi kutilyapti. Ba'zi siyosatchilar, masalan muxolifatchilar bosh vazir Boris Jonsonning ustidan sudga shikoyat qilishlari va uning mana shu qarori qanchalik qonuniy bo'lganini sudlardan so'rashni istashlarini bildirishyapti. Shuning uchun kelgusi bir necha kun juda qiziq o'tadi Britaniyada.